Mana shunga o'xshab husnuxulq to'g'risida, qalbni pokligi to'g'risida inson o'zini ichini go'zallashtirish, ruhiy tarbiya olish ma'nosidagi hadislarimiz nihoyatda ko'p. Ana shu ma'noda ulamolarimiz siz bilan bizlarga mana shu tushunchalarni yetkazish, dars qilib o'tish, tarbiya berish uchun juda ko'p harakatlarni qilganlar. Xo'p, endi qalbni poklash, nafsni sayqallash, axloqni tuzatish ilmini maqsadi nima? Maqsad nima bundan? Bundan maqsad deydilar ulamolarimiz, uchta yo'nalish bor. Birinchi maqsad bu ilm qalbni poklash, ruhni tozalash, axloqni sayqallash ruhiy tarbiya ilmi banda bilan uning Robbisi orasidagi aloqalarni isloh qiladi. Parvardigori olamga qanday muomalada bo'lishni aynan shu ruhiy tarbiya ilmi o'rgatadi. Ikkinchisi, ruhiy tarbiya ilmi bandaga o'zi bilan o'zining orasidagi muomalani isloh qilishni o'rgatadi. Uchinchisi, ruhiy tarbiya ilmi bandaga o'zgalar bilan bo'ladigan muomalasini isloh qilishni o'rgatadi. Endi shu uch buyuk maqsadni bir-bir ko'rib chiqaylik. Alloh bilan banda orasidagi bo'ladigan muomala. Agar shu ruhiy tarbiya bo'lmasa, qalbni poklash ilmi bo'lmasa, nafsni tozalash ilmi bo'lmasa, axloqni sayqallash ilmi bo'lmasa, banda Allohga nisbatan beodoblik qiladi. Allohning zotini, sifatini taniy olmaydi. Shuning uchun bu ilm avvalo bandaga Robbisini tanitadi. Robbisiga qanday muomala qilishini, iltijo qilishini, duo qilishini, istig'for aytishini, namoz o'qishini o'rgatadi. Alloh bilan munojat qilayotganda ichini qandoq tutish kerak, qalbini qandoq tutmoqlik kerakligini, xushuvni, huzurni aynan shu ilm ta'lim beradi. Alloh subhanahu va taoloning asmoil husna go'zal ismlarini o'rganish, ulardan nasibador bo'lish ma'nosini aynan shu ruhiy tarbiya ilmi o'rgatadi. Allohning qazoi qadariga iymon keltirish, ana shu iymonda mahkam, mustahkam turishni aynan shu ruhiy tarbiya ilmi o'rgatadi. Allohga duo qilish, Allohdan rozi bo'lish, Allohning marhamatidan manfaatdor bo'lish va oxiri kelib Allohning muhabbatiga sazovor bo'lish va o'zining qalbida Allohdan boshqani muhabbatini qolmasligiga erishish. Bu eng buyuk maqom. Bu eng buyuk azizlarni, avliyolarni yetishgan, erishgan maqomlari. Ana endi bandani o'zini o'zi tanishi, o'zi bilan o'zi muomala qilishini o'rganaylik. Agar banda o'zini tanimasa, bandaligini bilmasa, Robbisi borligini sezmasa, ertaga hisob kitob qilinishini tan olmasa, barcha yomonliklarni qiladi. O'ziga zarar qiladi. Shariatda harom degan narsani hammasi zararli. Ana o'zini bilmagan banda shularni birin-ketin qilaveradi. Ruhiy tarbiya olgan banda, qalbi poklangan odam, nafsi tozalangan zot, axloqi sayqallangan inson ana shu harom xarish bo'lmagan ishlarni qilmaydi. Faqat o'ziga foyda bo'ladigan narsalarni qiladi. O'ziga savob kasb etadigan narsalarni orqasidan tushadi. Halolni ketidan yuradi. O'zini bag'ri keng tutadi. Dunyoni o'zi uchun keng qilib oladi. Yomonliklardan o'zini bu dunyoyu oxiratiga zarar keltiradigan narsalardan qutulib oladi. Aynan mana shu ilm orqali. Bu ilmning uchinchi bosqichi, uchinchi bo'limi bandani o'zidan boshqalar bilan muomalasini isloh qilish. Demak, banda
Mo'min banda bu dunyoda yolg'iz o'zi yashamaydi. Oilasi bilan yashaydi, mahallasi bilan yashaydi. Dindoshlari bilan, millatdoshlari bilan yashaydi. Boshqa dindagilar bilan yashaydi. Insonlardan tashqari hayvonlar bilan, nabototlar bilan, jamoatlar bilan muomalada bo'ladi. Agar o'sha banda ruhiy tarbiya olmagan bo'lsa, ularni muomalasini ham chatoq qiladi. Bola-chaqasi bilan janjal qiladi, xotini bilan urushib taloq qo'yadi, mahallasini boshiga ko'taradi, hamma yerda zarar, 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 zarar kelaveradi. Bu ilmni o'rgangan odam oilasi bilan qandoq muomala qilishni go'zal tarzda yo'lga qo'yadi. Qo'shnisi bilan qandoq bo'ladi, mahallasi bilan qandoq bo'ladi, kichik jamiyat bilan, katta jamiyat bilan, butun insoniyat bilan, musulmonlar bilan, g'ayrimusulmonlar bilan odob bilan bo'ladi. Hattoki haligi aytganimizdek, hayvonot olamiga ham islom nuqtai nazaridan mehr muhabbat bilan boqib, ularni demak muomalasini go'zal qiladi. Behudadan hech bir hayvonni o'ldirmaydi. Unga zarar yetkazmaydi. Nabototga munosabati ham shu, jamoatga munosabati ham shu. Mashoyixlar aytadiki, odob, axloq har bir narsada insonga foyda beradi. Hatto o'zi choy ichadigan piyolaga ham foydasi yetadi deydi. Odobli, axloqli odam bo'lsa shu piyolasini toza tutadi, uchirmaydi, sindirmaydi. Muloyim muomala qiladi. Beodoblar 2 kunda piyolani sindiradi, labini uchiradi, o'zini kir qiladi. Bu piyolaga ham zarar, o'ziga ham zarar. Ana bu oddiy bir masaladagi gap. Ana ruhiy tarbiya, axloqni sayqallash, qalbni poklash mana shunday buyuk ish. Alhamdulillah, musulmon ummati bu ishni dunyo tarixida birinchi bo'lib to'g'ri ilohiy ta'lim asosida yo'lga qo'ygan ummat hisoblanadi. Axloq to'g'risida Qur'oni Karimda, nafsni poklash to'g'risida Qur'oni Karimda ko'plab oyatlar kelgan. Musulmonlar uni yodlaganlar va o'z hayotlariga tatbiq qilganlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sunnati mutahharalarini aksar qismi husn xulqqa bag'ishlangan. Odob axloq muomalaga bag'ishlangan. Mana buni ilmiy asosda musulmon ummati rivoyat qilgan kitoblariga yozgan. Hadis kitoblarimizda hammasida odob axloq boblari bor. Imom Buxoriyni Sahih Buxoriysida Kitobul Adab degan katta kitob bor. Boshqa taraflarda ham mana shunaqa. Ulamolarimiz Qur'onda kelgan oyatlarni, payg'ambarimizning hadislarini yig'ishtirib, alohida-alohida axloq kitoblari qilgan holatlari ham bor. Undan keyin o'sha to'plangan kitoblarni, rivoyatlarni olib, hayotga tatbiq qilib, uni tajribasini yozib qoldirgan kattalar ham bor. Sharh qilgan ali kitoblarni, hayotdan olib sharh qilgan. Ana shunday kitoblarning ichida eng mashhur va qadimgilaridan biri Tibbul Qulub degan kitob. Abu Tolib al-Makki degan ulug' bir kishi Tibbul Qulub degan kitob yozganlar. Ya'ni qalblarning tabobati. Ha, inson jism va qalbdan, ruhdan iborat. Jismi kecha ham aytib o'tdik, gohida bemor bo'ladi, uni davolash kerak. Qalbi ham shunaqa. Ruhi ham gohida bemor bo'lib qoladi, yo'ldan chiqib qoladi. Uni davosini topib berish kerak, sog'aytirish kerak. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam marhamat qilib aytadilar: "Inna fil jismi lamudghatan. Law salahat salahal jismu kulluhu, wa law fasadat fasadal jismu kulluhu." Insonning ichida bir parcha go'sht bor. Agar o'sha solih bo'lsa, sog'lom bo'lsa, insonni butun boshi bilan sog'lom bo'ladi. Ana shu bir parcha narsa buzuq bo'lsa, inson boshidan oyoq hammasi buzuq bo'ladi. Bilib qo'yinglar, o'sha parcha qalbdir deydilar.